Poytaxtimizda rahbar ayollar qayta tayyorlash ta'lim dasturiga start berildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat siyosati va boshqaruv akademiyasida mazkur ta'lim dasturining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Ko'zlangan maqsad xotin-qizlarning boshqaruv sohasidagi professional salohiyatini yuksaltirish, ularning yetakchilik, rahbarlik qobiliyati va ko'nikmalarini rivojlantirish, bilim va malakalarini oshirishdan iborat. Bugungi kun zamonaviy o'zbek ayoli u nafaqat oila bekasi, barkamol farzandlar tarbiyachisi, balki mamlakatimizning ijtimoiy-siyosiy hayotida faol ishtirok etayotgan ayol hamdir. Bugun ayol so'zi yoniga lider so'zi hamohang yozilayotgani ham bejiz emas. Rahbar ayollar qayta tayyorlash ta'lim dasturining tashkil etilishida ham xotin-qizlarning liderlik va boshqaruv sohasida salohiyatlarini oshirishdek ulkan maqsadlar ko'zlangan. Yurtimizda olib borilayotgan siyosatlar ichida ayollarga bo'lgan e'tibor, ayollarni rahbarlik lavozimiga tayyorlash, ularning kompetensiyalarini oshirish borasida bir qancha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa bu borada prezidentimizning farmonlari dasturi amal bo'lib xizmat qilmoqda. Bugungi tadbir ham oldingi 4 ta mavsumda rahbar ayollar maktabining mantiqiy davomi hisoblanadi va bugungi rahbar ayollar qayta tayyorlash dasturi oldingi dasturlardan farqli o'laroq 5 oy davom etadi va 5 oy ichida 50 nafar ayol rahbarlarimiz kelgusi pog'onalarga tayyorlanadilar. Ya'ni bunda o'quv mashg'ulotlarida rahbarlikka tayyorlash kompetensiyalari, liderlik qobiliyati, munozarali holatlarni tashkil qilish, strategik tahlil, keyslar olib borish borasida amaliy mashg'ulotlar olib borilsa va unga mantiqan davom sifatida amaliyotda mahorat darslari tashkil qilinadi. Shu o'rinda raqamlarga e'tibor qaratsak, bugungi kunga qadar 235 nafar tinglovchi rahbar ayollar dasturini muvaffaqiyatli tamomlab, milliy kadrlar zaxirasiga kiritildi. Ulardan 68 nafari turli darajadagi rahbarlik lavozimlariga tayinlangan. Shuningdek, dasturning 46 nafar eng salohiyatli bitiruvchisi uchun Fransiya, Vengriya, Xitoy, Latviya hamda Turkiya davlatlarida xalqaro stajirovkalar tashkil etildi. Mazkur dastur doirasidagi o'quv kurslarini bitirganlar hozirda jamiyatimizning ko'plab sohalarida samarali mehnat qilishyapti. Rahbar ayollar 4-mavsumini bitiruvchisiman. O'sha vaqtda ilm-fan yo'nalishida rahbar lavozimida ishlagan edim va dasturdan so'ng menda ko'proq davlatimiz tomonidan berilgan ishonch va bizga berilgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalangan holda o'zimga katta rejalar qo'ydim. Mana bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi huzuridagi ta'lim sifatini ta'minlash milliy agentligida guruh rahbariman. 4-mavsumdagi o'qishlar menga kuch berdi, ishonch berdi, imkoniyat berdi. Ushbu mavsumda biz nafaqat bilim oldik, balki ushbu mavsumda biz birlashishni o'rgandik. Rahbar ayollar birlashganda davlatimizda ko'plab yutuqlarga erishish mumkin. Rahbar ayollar dasturi navbatdagi mavsumining ochilish marosimi ham o'ziga xos tantana tusini oldi. Dastlab o'tgan yillardagi o'quv natijalariga bag'ishlangan videorolik namoyish etildi. Dastur taqdimoti o'tkazildi hamda bitiruvchilar o'z tajribalari bilan o'rtoqlashdi. Shuningdek, tadbir doirasida asrlar ko'zgusida rahbar ayollar siymosi, davrlar ko'zgusida rahbar ayol imiji, innovatsion g'oyalar sohibalari mavzularidagi ko'rgazmalar namoyish etildi. Mazkur dastur doirasidagi o'quv mashg'ulotlari 2026-yil iyul-noyabr oylarida bosqichma-bosqich tashkil etilib, ishtirokchilar auditoriya mashg'ulotlari, amaliy stajirovkalar hamda xorijiy tajriba almashinuvi orqali davlat boshqaruv sohasida zarur bilim va ko'nikmalarni egallaydi. Rahbar ayollar dasturining o'quv kurslari nihoyatda rang-barang tuzilgan. Ulardan zamonaviy boshqaruv mahoratidan tortib, sun'iy intellekt mavzularigacha o'rin olgani ham bejiz emas. Maqsad bugungi davr talabiga mos lider ayollarni tayyorlashdir.